filmi namoyish etildi. Bu o'ylaymanki butun hammaga manzur bo'ldi. Bu filmning maqsadi mana shu o'zbekistonlik yoshlarning o'sha chet elga o'z orzulari sari harakat qilib muvaffaqiyatga erishgan mana shu yoshlarning faoliyati haqida bir chiroyli film bo'lgan. Demoqchimanki, buni bekorga eslamadim, Tamila opa, siz xuddi mana shunday yoshlardansiz. Keling, 20 yil avval nimalar bo'lgan, qanday qilib ketib qolgansiz, qiziqish nimadan boshlangan o'zi? Birinchi bo'lib, avvalambor, men O'zbekistonlik vatanparvar ayolman desam bo'ladi. Baxtli ayolman, chunki O'zbekistonda tug'ilib o'sganman. 16 yoshgacha betda turganman. Hozirgi kunda mana salkam 20 yil xorijda turib, qaytib kelib, 3 yildan beri O'zbekistondaman. 9-chi maktabga borganman 1 sinfda. Toshkentdagi. Toshkentdagi 9-chi maktabda o'qiganman 8-chi sinfgacha. Keyin juda zo'r maktab edi. Ingliz tilini o'rganardik, arab tilini o'rganardik, lekin o'sha paytlarda juda ingliz tiliga qiziqardim. İngiliz tiliga qiziqish bo'lgan uchun 17-chi maktab ingliz tili eng zo'r maktab deb hisoblanadi. O'sha davrlarda. O'sha davrlarda. O'sha maktabga rasa hech kim kelgan. Ota-onam yordam berib 8-chi sinfda 17-chi maktabga o'tganman. 1 yil o'tdi o'qiganman. O'tdi rasa zo'r ingliz tilini o'rganaman deb o'ylaganman, lekin o'tga borgandan keyin borganda undan oldin repetitor bilan o'rganganim uchun uje ingliz tili sayam yaxshi bo'lgan ekan. Mesela xursand bo'lganman. Keyin o'sha paytda Axels degan programma to'g'risida eshitganman. 99-yil bo'lgan bu, 98-99 yillarda. U studentlarni almashuv programmasi bo'lgan. Demak, O'zbekistondan studentlar borib, 1 yil maktabda o'qishgan o'sha yerda. Lekin u programmadan o'tish uchun juda ko'p bosqichlar bo'lgan, 3-4 bosqichi bo'lgan. Birinchi test topshirish kerak edi ingliz tilidan. Test topshirgandan keyin yana qanaqadir suhbat bo'lgan. Oxirgi 3-chi bosqichi individual suhbatlashib keyin tanlashgan. 99-chi yilda men o'tganman shu programma bo'yicha. 2000-chi yilda 16 yoshga to'lib avgust oyida uchib ketganman. Endi qo'rqmasdan. Endi qo'rqingiz yo'q, bu yerda qarindoshingiz yo'q, hech kim yo'q. To'g'ri, endi qo'rqaman. Ota-onam rasa nima deydi, ular umuman qo'yborgi yo'q edi. Lekin tushunishgan, burisi ko'p mashaqqat, rasa ko'p mehnat qilganman. To'g'ri, yosh bo'lganman, hech kim tanimaganman, lekin o'tki biz oilaga borardik. Masalan, qayerga bordingiz? Men Gettysburg shahriga, Pensilvaniya shtatidagi Gettysburg shahriga borganman. U kichkinagina shaharcha, lekin juda muhim. Tarixiy shahar, chunki u yerda Amerikani Civil War degan o'sha katta jangi o'sha yerda bo'lib o'tgan. Shunga u shahar hamma biladi, lekin juda kichkina shahar. O'sha yerga borganman. U yerda oilada turganman. Oila juda yosh oila bo'lgan, er-xotin, ikkita kichkina bolaligi bo'lgan. Birinchi qiyin bo'lgan, chunki birinchi marta kelganimda masalan ovqat so'rashgan, ovqat yeysanmi deyishgan, yo'q, yo'q, rahmat deganman. Ular o'zbekchilik u yerda, yo'q, rahmat deganman. Ular boshqa so'rashmagan, o'tirib ovqat yeyishgan. Men och qolib ketganman. Ikkinchi marta ham shunaqa qilganman, oxiri keyin tushunganman. Yo'q deyish kerak emas ekan, ovqat yegisi kelsa, ovqat yeyish kerak ekan, nimadir so'rasa, endi u yerda o'zbekchilik yo'q deb hech kim sizdan 3-4 marta so'ramaydi. O'ziga xos bir urf-odati bor. Mana Amerika ketishdan oldin kimdir aytgan menga, 17-chi maktabda o'qiganman-ku bir paytda. 17-chi maktabdan bitta qiz o'sha Axelsdan o'tgan, Amerikaga borib maktabda o'qigan, keyin o'sha yerdan stipendiya olib universitetga kirgan deb eshitganman-da. O'sha qizni kimligini ham bilmayman. Lekin har doim xayolimda turardi, men ham shunaqa Amerikaga borib, o'sha yerda institutga kirib, universitetga kiraman deb maqsad qo'ygan. Manimcha mana shu jarayonda siz 44-ta universitetga topshirgansiz, to'g'rimi? Va mana shuning ichida 40-tasiga kirgansiz. Bu juda ham zo'r-ku, shunaqa bir havas qilyapmanki, qanaqasiga bu? Endi men u paytda bu sistemani yaxshi tushunmaganman. Internet endi chiqqan payt edi. Men qattadir internetga kirib, universitetlarni haqida o'rganganimda qattadir endi ana qilib qo'yganman, galochka qo'yib qo'yganman, qiziqaman deb. O'sha qarabsizki, o'sha 44 ta universitet menga dokument o'zi haqida reklama yuborganda, men hammasiga topshirganman. Bizda endi universitetlar boshqacha ishlaydi. Amerikadagi universitetlar biznes kabi ishlaydi. Ular qancha ko'p universitetga odam kelsa, shuncha ko'p o'qishga pul to'laydi, shuncha yaxshi universitet ishlaydi. O'shanga ular reklama qilib, o'z to'g'risida yuborishgan menga. Endi men xayolimda O'zbekistonda universitetga kirish qiyin-ku. O'shanga men ham Amerikada kira olmayman deb o'ylaganman. Hammaga o'sha kim menga dokument yuborgan bo'lsa, hammasiga topshirganman. Qarabsizki, kirish unaqa qiyin emas ekan, kirish oson ekan. Qiyin tarafi
bu moddiy taraf ekan, chunki universitetlar endi juda qimmat. U paytlarda bu 2000-yil bo'lsa, universitetlar endi 25 ming dollardan 40 ming dollargacha yiligi o'tdi. O'qishi bor, yashashi bor, oziq-ovqatlari bor, kitoblari bor, boshqasiga bormi? O'sha mablag'lar 40 ming dollargacha yetib borardi. Kirishga kirganman, lekin hammasi ham stipendiya bermagan. O'shanda keyin o'rganganman. Kirish oson ekan, bu stipendiya topish qiyin ekan, chunki endi biz ham O'zbekistonda baribir O'zbekistondagi ahvolimiz bilan Amerikadagi narx-navolar har xil bo'lgani uchun 40 ming dollar to'lash endi qiyin narsa. Tanlab Drexel universiteti degan universitetga Filadelfiyaga borganman. Mana shu jarayonda siz o'qish bilan birga ishlaganmisiz? Universitetga kirishdan oldin ishlamaganman, chunki men endi qanaqa ishlamaganman. Maktabda o'qiganman. Qo'shnimizni bolasiga qarab turish kerak bo'lsa, borib ularga yordam berishim mumkindi yoki yana boshqa qanaqadir mana kichkina ishlarga ishlashsa bo'lardi. Lekin men u yerga ta'lim olish uchun maktabda o'qish uchun borganim uchun meni vizam ishlashga ruxsat bermagan. Men o'tda o'qiganman, o'sha oilada turib o'qiganman. Bir-bir endi ishlab turardim kimdir agar yordam bersa, chunki baribir bolaga qaraysizmi, boshqa narsa qilasizmi, 2-3 soat ozgina pul ishlasangiz kerak bo'lib qolishi mumkin. Albatta kerak bo'lib qolishi mumkin. Mana shu universitet qaysi yo'nalishda o'qigansiz va aynan nimalarni o'rgangansiz? Izyuminkasi nimalardan bo'lgan? Ko'proq meni matematika bilimlari kuchli bo'lgan. O'shanga boshda xalqaro munosabatlarga qiziqqan bo'lsam ham, oxiri xalqaro biznesga, finansga yo'nalishiga o'zgartirsa bo'ladimi? O'zgartirganman. Ha, o'zi o'tdi universitetga kirsangiz, boshda bilmasangiz ham oddiy undecided, demak, qaror berilmagan qilib o'qisangiz bo'ladi. 3-chi kursgacha, 4-chi kursgacha qaror bermasdan har xil darslar olib ko'rasiz, o'zingiz xohlagan. Men nima o'qishimni aniq bilmaganman, lekin o'sha biznes, finans bo'lishini bilardim, chunki matematika bilimlarim kuchli edi. Tamila opa, qarang, bilim yodlash bilan emas, ortirilgandagina mustahkam bo'ladi. Mana shu sizni o'sha olgan bilimlaringiz natijasida mana o'zingiz xohlagan universitetga kirdingiz, o'qidingiz. U yerni bitiribchi? Maqsadni nima qo'ydingiz? Keyingi maqsad nima bo'ladi? To'g'risini aytsam, u mani oxirgi universitetim bo'lmagan, universitet Pensilvaniya degan universitet bo'lgan. U Amerikani eng qadimiy universitetlardan bittasi, uni Benjamin Franklin ochgan. U Amerikani eng qadimiy 8 universitetiga kirardi. O'sha universitetda bitta fakultet bor edi, biznes fakulteti. Wharton School deyiladi. Wharton School biznes yo'nalishidan mana bakalavrdan dars berishardi. U Amerika desimi, maholanki butun dunyodagi eng zo'r birinchi universitetlardan biri edi. Har yili Wharton bilan Harvard kim birinchi o'rinda bo'lishga raqobatlashishadi biznesdan. Endi men o'tga kiraman deb havas ham qilmaganman, chunki juda endi juda yuqori saviyali universitet bo'lgani uchun universitetni Warren Buffett deganlarni eshitgan bo'lsangiz kerak, Elon Musklarni eshitgan bo'lsangiz kerak, Donald Trump, ular mana Wharton'ni bitirib ketgan insonlar. O'tda ko'p universitetni bitirib ketganlar, eng taniqlilardan birlari. Lekin bu universitetga o'tgandan keyin juda qiyin bo'lgan, men uchun juda ko'p yengilliklar bo'lgan, o'tdi raqobat juda kuchli bo'lgan. Haqiqatan omadli, muvaffaqiyatli ayol ekansiz. Nega deganda, mana shu muvaffaqiyat va omad qachon kul boqadi? Qachonki odam o'ziga ishonsa, o'zini bilimiga ishonsa, o'zini mehnatiga ishonsa, menimcha siz o'zingizga juda ham ko'p ishonasiz va ishonib, tavakkal qilib doim harakat qilib olg'a yurasiz. Tamila opa, mana qarang. Xo'p, bitirdingiz. O'zbekistonga qaytish niyatingiz bo'lmaganmi? Bo'lgan. Har doim O'zbekistonga qaytgim kelardi, lekin men O'zbekistonga qaytib, betta o'zimni yurtimga qanaqadir yordam beradigan ish qilgim kelgan. Uning uchun men birinchi tajriba orttirishim kerak edi. O'shanga men o'tdi, mana shu universitetni bitirgandan keyin zo'r joylarda ishga kirib, o'sha yerda tajriba orttirgandan keyin qaytib kelaman deb umid qilardim. Morgan Stanley degan bankka ishga kirganman, o'tdi aksiya sotish departamentida ishlaganman, Wall Streetda. Juda qiyin bo'lgan, chunki ertalab ishga soat 6:30 ga yetib kelardim.
saat 6-7 gece kechqurun ishlardim. Har kuni o'sha 12 soat ishlardik. Yo'q, men u bankda 2 yil ishlaganman. 2 yil ishlab mijozlar bilan yaxshi ishlaganim uchun boshqa bank kelib 1 yildan keyin meni ishga chaqirgan. Men ketmaganman 1 yildan keyin chunki 1 yil kam bitta joyda kam 2 yil ishlash kerak deb o'ylaganman. Bular qo'yishmagan. Oxir 2 yildan keyin boshqa bankga o'tganman. U bank o'tgandan keyin menga berilgan mas'uliyatlar ko'tarilgan. Chunki agar mana Morgan Stanley'da boshlaganimda kichkina fondlar bilan ishlagan bo'lsam, UBS ga o'tgandan keyin menga kattaroq mijozlar berishgan, kattaroq fondlar edi. Men o'tishim bilan o'tdi juda ko'p yildan beri ishlaydigan inson ketganlar. Ular ketganlardan keyin menga ularni hamma katta mijozlarni berishgan. Boston degan shahardagi hamma fondlarni menga berishgan. Bostonda agar Amerikani eng katta fondlardan birlari joylashgan. Men o'sha Amerikada ishlagan paytimda har doim o'sha O'zbekistonga yaqinroq bo'lgim kelardi. Endi men soham bo'yicha men uchun Dubay bo'lishi mumkin edi, Dubayga ko'chishi mumkin edi yoki Moskvaga ko'chishi mumkin edi, chunki o'tdi katta birjalar bordi, o'tda ishlasa bo'lardi yoki Istanbulga ko'chish mumkin edi, chunki turkchani ham bilardim, ham o'zim juda yaxshi ko'rardim. Endi 2008-yilda mana 2 yil ishlagandan keyin shunda ishim almashtirgan paytimda umr yo'ldoshim bilan tanishganmiz. Endi yaxshi ishlasangiz, sizni ish beradigan odamingiz qo'llab-quvvatlashadi, yordam berishadi. O'sha Dubaydan turib men Londondagi ish qilardim. Yevropadagi mijozlar bilan ishlardim. Har oy bir haftaga Londonga borardim. 3 kun Londonda bo'lardim. Bir kun Fransiyadagi klientlarimga borardim. Keyin bir kun Gollandiyaga borardim. Bu gapirib beryapsizda haqiqatan o'zbek qizi uchun shunaqangi bir faxr, bir iftixor tuyg'usini his qilyapman. Tamila opa, to'g'risini aytsam, juda ham havasim kelyapti. Va nihoyatda siz O'zbekistonga qaytishga niyat qildingiz turmush o'rtog'ingiz bilan birga. 2017-yilda ochilgandan keyin O'zbekiston baribir xursand bo'lganmiz. Imkoniyatlar ko'paygan. Qaraganman, ko'rganman, ko'p insonlar qaytib kelgan O'zbekistonga. Men ham shunaqa havas qilganman O'zbekistonga qaytib, biz ham nimadir qilsak-ki, yurtimizga qanaqadir yordam bo'lsin, balki tajriba bo'lishamiz, balki qanaqadir tadbirkorlik biznes qilamiz, nimadir qilamiz deb Dubayda biznesimiz bor, hali ham bor u biznes. Mana ko'rib turgan akvariumingizni shu biznesimiz bor. O'tda katta akvariumlar qo'yamiz, balu va korallarni boqib katta qilamiz va har xil korxonalarga, uylarga mashtaq akvariumlar qo'yib, o'shalarni servis qilamiz. O'sha biznesimiz bor. U biznesni ham yo'lga qo'yish kerak edi, chunki masalan, O'zbekistonga ko'chib ketsangiz, endi yopib qo'ymaysiz-ku biznesingizni. Komandani, o'sha jamoani yaxshi qilib, o'sha vaqt ketgan, 2 yil tayyorlanganmiz desak bo'ladi. 2019-yilda ko'chganmiz. Lekin eng asosiy mana shu hayotda insonni o'sha boya aytganimdek omadli bo'lishi, muvaffaqiyatli bo'lishi baribir oilaga ham bog'liqda, tarbiyaga bog'liq, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin o'sha aytdingiz, boya men bitta narsa aytib o'tmoqchi edim. Omadsiz hech ham bo'lmaydi, lekin omad o'zigina yetmaydi. Mehnat juda ko'p, o'sha mehnat qilib, undan tashqari voz kechmaslik bor. Masalan, sizga kimdir yo' deyishi mumkin, lekin o'sha yo'ni siz shunday qilish kerakki, hag'aylanish kerak. Hag'aylantirish kerak. Ya'ni shunga mehnat omadli o'z yo'liga, lekin mehnat qilib harakat qilmasangiz, hech narsaga erisha olmaysiz. O'zingizga agar maqsad qo'yib, shu maqsadga ishonsangiz, nima bo'lmasa ham, nima o'sha narsaga maqsadimga erishaman desangiz, yo'lini topasiz. Tamila opa, mana hozir sizni ish faoliyatingizni kuzatdik, siz bilan yaqindan tanishdik. Demoqchimanki, faqat o'sha tadbirkorlik, ya'ni o'qigan yillaringizni esladik. Endi esa mana xonadoningizga keldik. Mana shu oila, rahmat kattakon, oila a'zolaringiz bilan tanishtiring. Oila o'zi siz uchun nima? Avvalambor, oila men uchun eng muhim narsa. Juda muhim narsa, chunki hamma narsa oiladan boshlanadi. Men Xudoga shukr, baxtli ayolman. Baxtli rafiqaman, baxtli onaman, baxtli qizman, odamlarga baxtli qizman. Oila juda muhim men uchun. Eng muhim narsalardan biri menimcha. Men sizga mana tadbirkorlik, ish faoliyatim to'g'risida aytib berdim. Muhim narsa bu Dubayga ko'chib 3 yil ishlaganimdan keyin, homilador bo'lganimdan keyin ishdan ketdim. 5 yil ishlamadim. O'sha 5 yil
Mobaylında ben birinci kızım tuğuldu, ikinci kızım tuğuldu. Ula bilen işlemezden ula bilen birgi buldum. Çünkü kançalı, mesela müvaffakiyetli bu masiyizem, işiz kança muhim bu masiyem. Siz o iş için endi adi bir, nama dedi? Ayolsuz. Bir ayolsuz. Lekin bolalariz için siz bir dünyasız. Bolalarga bizi, menimcha, men fikrim bo'yicha, bolalarga bizi ular endi tug'ilgandek kerakmiz. Kichkinaligida eng kerakmiz. Chunki keyinchalik katta bo'lgan sari o'zini hayotini boshlashadi, o'zini har xil mashg'ulotlari bo'ladi, boshqa bo'ladi. Unaqa jam kerak bo'lmaysiz. Sekin-sekin mustaqil bo'la boshlashadi. Lekin endi tug'ilgan paytligida juda kerak bo'lasiz. Haqiqatan Tamila opa, mana hozir gapiryapsizki, jamiyatni rivojlantiruvchi kuch bu ayol tomonidan ko'proq berilar ekan. Nimagaki buni aytayapman? Chunki millat kelajagini ayollar tarbiyalaydi. Bu mehr, muhabbat, latofat, hayo, ibo, odob, axloqni singdiradi ona bolaga yoshligidan, bolaligidan, mana ilk tug'ilgan onlaridayoq. Bu aytib bo'lmaydigan bu his-tuyg'ular, bu qondan qonga o'tadi, to'g'rimi? To'g'ri, gapingizga mutlaqo qo'shilaman, chunki menimcha onaning roli juda-juda muhim. Ko'plar endi balki ahamiyat bermasdir. Masalan, ko'pincha bizda ayollar uy, ro'zg'or, boshqa narsalar bilan band bo'lib bir xillarda bolalarga tarbiyaga vaqt yetmasligi ham mumkin, mehr berishga. Lekin menimcha bu hamma narsa ikkinchi darajali. Eng muhimi bu bolalar. Ikkinchi qizim tug'ilganda birinchi qizim baribir o'ziga hali kichkina bo'lgan talab, e'tibori baribir xohlaysizmi yo'qmi san pasayadi. O'sha narsa qiyinroq bo'lgan. Ularni bir-birligida raqobat bo'ladi, oyisiga, adasining mehriga. Qizg'anadi, rashk qiladi. Shunaqa narsalar bor, lekin yaxshi tarafi ular oraligi kichkina farq bo'lgani uchun umrbod birga bo'lishadi. Mana hozir qatki borishmasa, birga borishligi mumkin-da. U tarafdan menga oson bo'lgan. Va yana shunday bir manbalarda keltirilishchi, qiz farzand yaratilayotganda yaratgan otaning jigar qonidan yaratar ekan. Mana shuning evaziga qiz otaga juda ham yaqin bo'lar ekan. Sizda o'sha ikkita qizingiz, turmush o'rtog'ingiz o'sha adasi bilan o'sha tarbiyasiga ham qaraydilar adasi? Ko'pincha tarbiyada bir xil joylarda qiynalsam, men birinchi bo'lib turmush o'rtog'imga telefon qilaman. Yoki ular uyda bo'lsalar. Nima deysiz? Yordam so'rayman. Nima qilishni bilmayman, nima qilay? Ish bilan band bo'lsalar-chi? Ish bilan band bo'lsalar, vaqt topalar. Telefon qilalar, vaqt topalar. Albatta, juda-juda yaxshi ko'rarlar qizlarini. Qizlari ularni undan ham ko'proq yaxshi ko'rishadi. Men buni faqat nima deydi? Qo'llab-quvvatlayman, chunki qizlar uchun ota juda-juda muhim inson. Turmush o'rtog'ingiz bilan qanday tanishgansiz? Mana shuni gapirib bering, bizga qiziqdi, chunki siz Amerikada bo'lgansiz, turmush o'rtog'ingizchi u yerda bo'lgan. Ular ham Amerikada bo'lganda, biz o'zimizni vatandoshimizni men ham taniydigan, ular ham taniydigan vatandoshimizni tug'ilgan kunlari bo'lgan. O'sha tug'ilgan kunda tanishganmiz. Keyin tanishib bir-birimiz bilan gaplashib, sekin-sekin mana shuna qilib to'y bo'lib ketgan. Oilaning mustahkamligi kimga bog'liq? Qarsa ikki qo'ldan chiqadi deyshada. Ikkala odamga ham bog'liq. Eng menimcha eng muhimi birinchi bo'lib u bir-biriga bo'lgan munosabatda insonda bir-biriga bo'lgan hurmat, mehr va gaplashish. Qanaqadir muammo bo'lsa, nimada bo'lsa, o'sha narsani hammasini gaplashish kerak. Masalan, arazlab, gapirmasdan, o'qimasdan, nima deydi? Kommunikatsiya deyiladi-yu, shunaqa gaplashish kerak. Hamma muammolar birgalikda, oilada. Birgalikda, oilaviy maslahat qilib yechsa bo'ladi. Tamila opa, hayotda yashayverar ekanmiz, ba'zi insonlar o'z oldiga masalan maqsadlar qo'yadi-ku, mana shu maqsadlarni amalga oshirish uchun ba'zi bir chegaralar qo'yadi. Masalan, muhabbatga erishmoqchi bo'lsalar yoki bir orzularga erishmoqchi bo'lsalar, o'zlariga chegara qo'yadi. Lekin ko'p mutaxassislar aytishadiki, mana shu hayotingiz to'laqonli o'zingiz xohlaganday bo'lishi uchun chegaralar umuman qo'ymang. Har bir o'tayotgan vaqtdan foydalaning. Siz o'zingizni, hayot tarzingizni qanday tashkil etgansiz? Qanday bir qonun qoidangiz bor yoki shioringiz bormi, amal qiladigan? Menimcha, hamma
hammamiz endi baxtli inson bo'lganimiz keladi. Lekin ko'p narsani ko'rib, ko'p joylarga borib, ko'p tajriba orttirgandan keyin men nimaga tushundim? Oddiy o'zimizni har bir nima yonimizda bo'lsa, mana har kun ertalab turamizmi? Ko'ra olamiz, gaplasha olamiz, eshita olamiz, his qila olamiz, yura olamiz. O'sha narsalarga shukr qilib yashash kerak. O'sha baxt, o'sha hamma kichkina-kichkina narsalardan iborat. Chunki ko'pincha qanaqadir maqsad qo'yasiz, o'sha maqsad kendi o'zimda ham shunaqa bo'lgan, maqsadga erishaman deb o'tib ketayotgan narsani ahamiyat qilmaysiz, ahamiyat bermaysiz. Lekin faqatgina natija emas, o'sha natijaga kelayotganingizda ham protsess ham, u ham jarayon ham muhim narsa, qiziq, muhim va u ham baxt. Har doim faqat maqsadga erishganda baxtli bo'laman, faqat mashhadga yetganda baxtli bo'laman desangiz, hayot o'tib ketar ekan. O'shanga mana hozir yashab, hozir bo'layotgan narsaga, bo'layotgan narsalardan zavqlanib, o'shlarga shukr qilish baxt ekan. Tamira opa, ayol kishiga ta'rif berilganda bir xillar o'sha ojiza deydi, bir xillar kuchli xilqat egasi deyishadi. Mana shu ayollarning sabrini oldida tog'lar ham tiz cho'kar ekan. O'zi ayol kishi kim? Ayol kishiga qanday ta'rif bersak bo'ladi? Menimcha, ayol kishi hamma narsani birga mana hayotda hamma narsani birga ushlab turadigan endi narsa emas, jipslashtirib turadigan, jipslashib turadigan, to'laqonli qilib turadigan. Shunaqa bir inson. Ayolning baxti nimada? Bilasizmi, oldin masalan, karyera qilib yurgan paytimda mana mash maqsadimga erishishim kerak, o'qib yurgan paytimda men o'qishga kirishim kerak, men stipendiya olishim kerak, o'shunda baxtli bo'laman deb o'ylardim. Ki ona bo'laman, ona bo'lganimda baxtli bo'laman deb o'ylaganman. Lekin hozir menimcha men nima tushundim? Ayolning baxti mana atrofida oddiy hol bo'lgan ko'ringan narsalarni ham o'shlarni ko'rib, o'shlardan zavqlanib, xursand bo'lib baxt topishingiz kerak. O'zingiz baxtli bo'lganingizdan keyingina bolalaringizni baxtli qila olasiz, turmush o'rtog'ingizni baxtli qila olasiz, atrofingizdagi ota-onangiz bormi, do'sti bormi, ularni baxtli qila olasiz. Lekin faqatgina o'zingiz baxtli bo'lganingizdan keyin. Bir deb qarar, yonida bo'lsa erkak, dilida javob bo'lmasa roqsiz tilak, farzand uchun berar, hattoki yurak, uni ayol derlar. Ko'p tilamas, ko'p tilamas shirin so'zning gadosi, zaif emas har narsaning adosi, yuragida farishtalar nidosi, uni ayol derlar. Yana baxtli ayollar safida ko'rishguncha, xayr omon bo'ling.